Ma'lumotlarimiz tayyor, modelimiz, kontrollerimiz tayyor. Faqat shu namoyish, view namoyish qilish qoldi. Xabarlar chiqarishdan oldin keling asosiy sahifamizni ham to'g'rilab olaylik. Bu asosiy sahifamiz Laravel bergan welcome sahifasi. Buni hozir biz to'g'rilaymiz. Birinchi faylini topamiz. Muharririmizga o'tib, mana resource, views, welcome blade. Mana bu hozir tayyor. Bu barchalarni biz belgilab turib o'chirib yuboramiz, chunki o'zimiz noldan boshlaymiz. Xo'p, biz tayyor shablon bilan foydalanamiz. Aus tizimi bizga app blade bunaqa shablon yasab bergan. U demak views, layouts, app blade da joylashgan. Shablon, tayyor shablon. Ular bilan kofurcha yana tanishamiz. Xo'p, mana home blade ham yasab bergan bizga. Mana bu yerda ko'rsa bo'ladi. Extends deb kengaytiryapti, keyin section content deb ochyapti. Hop, ichiga ma'lumotlarni kirityapti. Keling, biz ham shuni yarataylik. Demak, biz mana extend desak, ichiga layout sahifani beramiz. Mana kengaytiryapmiz mana shu shablondan. Endi section bo'limini ochamiz. Buni nomi content. Buni bekitamiz. End section. And section. Mana bekitib oldik. Xo'p, masalan bu yerga hello deyapman. Tekshirish uchun. Yo'q, men yangilasam hello deb. Buni davom etamiz yangilashda. Muharrirga o'tamiz. Xo'p, birinchi biz Bootstrap 5 qoidalari bo'yicha container yasaymiz. Konteynerning ichiga odatda row degan narsa bo'ladi. Yasab oldim. Hop, ichiga kolonka ochaman. Hop, 12. Matnni o'rtaga tekisladim. Text cell. Va ichiga H1 bizi loyihamizni nomi bu config yordamchidan foydalanib unga nom beramiz. App name bizni ilovamizni nomini chiqaramiz. Bunday. Agar buni saqlab brauzerda ko'raman desangiz, kechroq xatoroq chiqadi. Chunki yo'q, yaxshi chiroyli chiqdi deb bergan. Xo'p, davom etsak bo'lar ekan. Xo'p, endi buni biz yozuvimizni o'rtada chiqyapti, chunki text center dedik. Xo'p, yana pastiga aslida izoh yozamiz. Hozir bo'lmayapti. Endi ko'ramiz. O'qimayapti, chunki xato. Hop. Baribir yoqmayapti. Menga men buni formatlab olaman. Mana bunday ravishda tekish kerak. Xo'p, formatorda Ctrl A Shift Alt F deb to'g'rilab oldim. Ctrl A Shift Alt F bosam tekizlab berdi. Xo'p, mana bu yerga izoh beraman. This awesome English o'rganamiz ozgina. Harrison Log has many articles. Click the button below. Button below to see those ideas. Ularni deb ozgina programmistlar ham nimaga ham bo'lish kerak, inglizchani
view qaramizda WordWrap hadza ekan. WordWrap deb qo'ydim sizlarga ko'rinish uchun. Hop, this always some blog has many articles. Click the button below to see them. Bu mahliyo blogimiz ko'pgina maqolalarga ega va aslida unga chertsangiz ko'rasiz. Uni ko'rish uchun pastga cherting ustiga. Biz hop, mana bunday qilsak, yangilamasangiz ham demak vitamiz chiqarib beradi. Yozib o'chirib qo'yadi. Yaxshi. Qaytamiz kodga. Endi biz mana bu yerda yasaymiz Ashraf havola. Mana bu yerga yaratgan biz yo'lni ko'rsatamiz va flow blokimiz. Flow blok. Chiroyli bo'lish uchun unga klass beraylik. Tugmaga o'xshatib qo'yamiz. Button line. Yana ozgina chiroy kiritamiz. Har blokni sal pastroqqa tushirsa bo'ladi. No blok bo'lsa available boshqacha rangda chiqarish mumkin. Kodga o'tamiz. Namoyishga o'tamiz. Mana bu yerda biz demak katta shrift bilan tegish uchun class display 1 deymiz. Hop, bu yerda class text void. Text void. Endi ko'rsak, mana chiroyli holatga keltirdik. Welcome page ham sal to'g'rilab qo'ysa bo'ladi. Endi sal pastroq tushirsa bo'ladi. Keling shuni ham bir to'g'rilab qo'yaylik. Kodimizga o'tib, welcome page ochamiz. Mana bu yerga masalan kolonkaga padding 5 va h1 ga ham display 1 nt 5 beramiz. Nt margin top 5. Hop, hozircha shu. Natijalarni pastroqqa tushirdik, kattaroq qilib bo'ldi. Hop, mana kattaroq blog sarabdan chiqardi. Ma'qul, mana shu yerda 3-chi blogimiz tugaydi.